Bugun ertalab uyqudan uyg'onishim bilan bir noxush xabarni eshitib qoldim. Kecha bir qancha hojilarimiz Buxoro shahridan umra ziyorati uchun yetib kelishgandi. Madina Munavvaraga borib joylashishgan, oralarida 70 yoshdan oshgan bir hoji otamiz bordilar. U yerga yetib borib joylashib bo'lgandan keyin bomdod namozidan keyin o'z omonatlarini topshiribdilar. Qandayin go'zal xotima, shunday emasmi? Inson bir dunyoga kelarkan xursandchilik bo'ladi, ketayotganda mahzun bo'lamiz. Lekin bu hoji otamiz umra safariga kelaman deb umra safariga yo'lga chiqib o'z omonatlarini topshiribdilar. Eshitishim bo'yicha hoji otamiz ketishlari oldi, kayfiyatlari yaxshi, hammadan rozi-rizochilik so'ragan holatda o'z omonatlarini topshiribdilar. Endi esa Madina Munavvarada ular dafn qilinadilar. Biz umra jamiyati barchalari nomidan o'tib qolgan hoji otamizni uydagilari, farzandlari, qarindosh urug'lariga o'zimizni hamdardligimizni bildiramiz. Alloh ularni o'z rahmatiga olgan bo'lsin.